assalomu alaykum. Bugun qanot tanglay chuqurchasi yoki pterga palatin fos haqida gaplashib o'tamiz. Demak, boshladik. Endi bu pterga palatin fosa biz avvalgi mavzularda ko'rib chiqqan, demak, temporal fosa, temporal fosa va infratemporal fosa bilan o'zaro bog'langan holatda joylashgan bo'ladi. Chakka va chakka osti chuqurchasi bizga ko'radiganimiz bu pterga palatin qanot tanglay chuqurchasi, qanot tanglay chuqurchasi bo'ladi. Mana bu rasmga e'tibor berasizlar. Demak, mana bu yerda zigomatik bo'g'in joylashgandi, tepa qismida temporal fossa joylashgan, ostki qismida temporal fossani ostida infratemporal fossa bo'ladi. Mana bu yerda infratemporal fossa joylashgan. Va mana bu yerda, demak, maxsus fissura joylashgan bo'ladi. Va bu fissuramiz joylashyapti sfenoid bo'g'in qanotchasi bilan maksillar suyagini orqa yuzasi o'rtasida. Mana shu fissura orqali biz qayga o'tamiz? Pterga palatin fossaga o'tamiz. Demak, pterga palatin fossa lateral tarafdan kim bilan tutashgan ekan? Infratemporal fossa bilan va temporal fossa bilan tutashgan bo'ladi. Medial tarafida bo'lsa, u burun bo'shlig'iga, demak, yondosh holatda joylashgan bo'ladi. Demak, bu umumiy joylashuvi pterga palatin fossani. Endi pterga palatin fossani devorlari mavjud bo'ladi. Demak, uni oldingi devori, demak, oldingi devori maksillarni orqa devori bilan tutashgan bo'ladi. Boyagi joy, mana bu joy. Demak, maksillarni orqa devori bilan tutashyapti mana bu joy. Kela rangini o'zgartiramiz. Mana bu qism, demak, oldingi devorni hosil qilyapti. Pterga palatin fossani oldingi devorni hosil qildi. Keyingisiga o'tamiz. Orqa devori, demak, orqa devori sfenoid protsessus. Sfenoid bo'g'ini pterigoid qanot sumo o'simtasi mavjud bo'ladi. Mana shu qanot sumo o'simtasi orqa chegarani hosil qilib beradi. Orqa chegara. Mana bu qism, demak, mana bu qism. Bu orqa chegarani hosil qilib beradi. Endi keyingi qismga o'tamiz. Keyingi qism bu, demak, lateral devorga e'tibor beramiz. Pteriga maxillar fissura. Boyaga aytganimiz. Mana bu fissura dedik-ku, pterigoid protsessus bilan maksillar o'rtasida joylashgan. Mana shu protsessimiz, demak, pterigo maksillar protsess deyiladi. Nega? Chunki bu yerda pterigoid bo'g'inni o'simtasi joylashgan va maksillar. Shuning hisobidan biz uni aytamiz pterigo maksillar fissura. Demak, lateral tarafdan, lateral taraf deydigan bo'lsak, mana shu lateral tarafdan fissura. Pterigo maksillar fissura o'rab turadi. И keyingisini ko'ramiz. Endi medial tarafni ko'rishimiz kerak. Medial devorni hosil qilyapti. Demak, tanglay suyagining perpendikulyar o'simtasi. Eslaringizda bo'lsa, biz burun bo'shlig'i, og'iz bo'shlig'ini gaplashganimizda tanglay o'simtasining perpendikulyar o'simtasi bor va gorizontal o'simtasi bor deganiga. Mana shu gorizontal o'simta og'iz bo'shlig'i bilan burun bo'shlig'ini bir-biridan ajratishda ishtirok etadi. Perpendikulyari unga nisbatan 90 gradus ostida joylashgan bo'ladi. Va u pterga palatin fossan, demak, qaysi devorni medial devorni hosil qilib berar ekan. Va burun bo'shlig'idan ajratib turadi. Mana bu yerda u medial devor hosil qilyapti. Medial devor. Bu, demak, tanglay suyagini perpendikulyar o'simtasi. Xo'p, endi bizada qolyapti tepa qismi, ya'ni tom qismi chegarasi va asos qismi. Yoki pol qismi chegarasi bo'ladi. Demak, tom qismini kim hosil qilyapti? E'tibor beramiz. Demak, inferior orbital fissura hosil qiladi va undan tashqari sfenoid bo'g'inni infratemporal qismi hosil qilyapti. Demak, sfenoid bo'g'inni katta qanotini infratemporal qismi. Mana bu qism. Demak, sfenoid bo'g'inni katta qanotini infratemporal qismi. E'tiboringizga, bu sfenoid bo'g'in. Mana shu qism, demak, tom qismini hosil qilish ishtirok etadi va pastki qismiga e'tibor beramiz. Pastki qismini hosil qilyapti tanglay suyagining piramidal o'simtasi. Demak, tanglay suyagining piramidal o'simtasi bu pastki qismini hosil qilish ishtirok etar ekan. Mana bu yerda bo'ladi. Demak, bu pterga palatin fossani to'rtta chegarasi hisoblanadi. Endi davom etamiz. Endi ko'radiganimiz bu tarkibiy qismlari bo'ladi. Ya'ni qanaqa tarkibiy qismlar mavjud bu yerda. Xo'p, bu yerda ham uch chegaralar ko'rsatilgan. Demak, bu sfenoid bo'g'ini katta o'simtasi, bu yerda maksillar orqa o'sig'i joylashyapti, orqa yuzasi va demak, bular mana hosil qilgan orqa devori va oldingi devorni hosil qilish ishtirok etyapti. Oldingi devor, orqa devor hosil qilyapti. Yuqori tarafdan sfenoid bo'g'in dedik, pastki tarafdan kim? Demak, hosil qildi pastki tarafdan palatin bo'g'ini piramidal o'simtasi hosil qilish ishtirok etyapti. Lateral tarafdan fissura, medial tarafdan kim hosil qildi?
Palatin bondi perpendikulyar o'simtasi hosil qilyapti. Ana bu yerda esa nima ko'rsatilgan? Maksilyar sinus ko'rsatilyapti. Demak, maksilyar sinus bilan bitta devor chegaradosh joylashgan bo'ladi. Bitta palatin fossamiz. Bundan tashqari burun bo'shlig'i ko'rsatilyapti. Burun bo'shlig'ini ichki taraf ko'rsatilyapti. Demak, burun bo'shlig'i bilan ham bitta devor bilan tutashgan bo'ladi. Bitta palatin fossamiz. Так, и bu yerda nima ko'rsatilgan? Bu yerda ko'z soqqasi ko'rsatilyapti. Ko'z soqqasi. Burun bo'shlig'i, demak, mana buni medial tarafi joylashgan. Aniqroq aytadigan bo'lsak, demak, bu maksilyar sinus. Maksilyar sinusni orqa tarafida burun bo'shlig'i joylashgan bo'ladi. Maksilyar sinusni yuqori tarafida orbital bo'shliq, ya'ni ko'z soqqasi bo'shlig'i joylashgan bo'ladi. Ularni orqa tarafida esa kam pterga palatin fossa joylashganini ko'rib turibmiz. Xo'p, endi tarkibiy qismlar haqida to'xtalamiz. Tarkibiy qismlardan eng muhimi bu maksilyar nerv hisoblanadi. I maksilyar nerv eslab olamiz, u kavernoz sinus tarkibida kelardi va pterga palatin fossaga chiqish uchun foramen rotundum orqali chiqardi. Mana bu foramen rotundum va foramen rotundum orqali maksilyar nerv chiqib keldi pterga palatin fossaga. Endi buni vazifasi nima edi? Maksilyar nervni vazifasi, eslasalaringiz, biz 3 ga bo'lgandik va 1 va 2 va 3 qilib o'shanda yuzni 3 ga bo'lgandik. Ya'ni birinchisi bu peshona qismi va yuzdan tepa qismi bo'lgan innervatsiyani yuzdan pastki va yuqorilab bo'lgan qismini innervatsiyasi maksilyar nerv va undan pastdagi qismi mandibulyar nerv. Mana bu qismni V2 yoki maksilyar nerv innervatsiya qilib berardi. Endi buni tarmoqlar nimalardan iborat? Birinchi tarmog'i bu meningeal branch deyiladi. O'rta kalla suyagini bo'shlig'iga, demak, qattiq pardasini innervatsiya qilish ishtirok etadi degani. Dura mater. Innervatsiya ishtirok etadi. Keyingi tarmog'i bu pterga palatin nervini beradi. Pterga palatin nerv mana bu yerda beryapti. U pterga palatin ganglionga boradi. Va pterga palatindagi nervlar bilan shu yerda ganglionda nervlar bilan o'zaro anas tamosi hosil qiladi, bog'linadi. Undan keyingi tarmog'imiz bu posterior superior alveolar nerv. Mana bu ko'rib turganingiz posterior superior alveolar nerv bo'ladi. Pterga palatin fissura bo'ylab pastga tushib, mana bu alveolar kanallarini ichki qismiga kiradi demak. O'sha suyaklarni tishni innervatsiyasi ishtirok etadi. Xo'p, davom etamiz. Keyingi nervimiz bu zigomatik nerv hisoblanadi. Zigomatik nerv, demak, hosil bo'lgandan keyin u infraorbital fissura yoki infraorbital kanal orqali, demak, ko'z soqqasi bo'shlig'iga chiqadi. Va u yerda o'zining tarmoqlarini beradi, zigomatika temporal va zigomatika fatsial tarmoqlarini. Va o'sha temporal regiondagi va zigomatik suyakni, demak, innervatsiyasini ta'minlab beradi bu zigomatik nervimiz. Xo'sh, davom etamiz. Keyingi nervimiz bu infraorbital nerv hisoblanadi. Demak, infraorbital fissura orqali nomiga e'tibor berasizlar. Infraorbital fissura orqali, demak, orbital bo'shliqqa kiradi va infraorbital kanal orqali harakatlanadi va u mana shu kanal orqali yuzga chiqadi. Yuzga chiqqandan keyin bu yerda pastki qovoq, burun va yuqori lab tarmoqlarini beradi. Va u yerda innervatsiyani ta'minlab beradi. E'tibor beringlar, mana infraorbital foramen ko'rsatilyapti va bu nervni chiqib kelishi. Demak, yuqoriga tarmoq beryapti, i burunga tarmoq va yuqori lab tarmoqlarini beradi o'zidan. Xo'p, demak, bu infraorbital nerv tarmog'imiz ekan. Undan keyin pterga palatin ganglionga beriladigan tarmoqlar, undan chiqadigan tarmoqlarga e'tibor beramiz. Так, buni bizlar mana bu yerda yaxshiroq ko'ramiz. Mana bu e'tibor beringlar, pterga palatin ganglionga tarmoqlar berildi va u o'zidan bir qancha tarmoqlar chiqaradi. Biz hozir gaplashdik foramen rotundumdan o'tib kelishi va infraorbital fissura orqali zigomatik nerv hosil bo'lishi. Keyin zigomatik nerv ikki tarmoqqa bo'linib ketdi. Demak, zigomatika fatsial va zigomatika temporal tarmoqlarini berdi. Xo'p, undan keyin infraorbital kanal orqali infraorbital nerv hosil bo'ldi va u ham, demak, yuzga chiqdi va yuzga chiqib pastki qovoq, burun va yuqori lab tarmoqlarini berdi o'zidan. Keyingisi, demak, pterga palatin gangliondan chiqadigan tarmoqlar. Bular asosiy sezgi tarmoqlar hisoblanadi. Bu yerda nimalarni ko'ryapmiz? Demak, bu yerda katta va kichik tanglay nervlari mavjud bo'ladi. Bu yerda sariqni unchalik yaxshi ko'rmayotgan bo'lishi mumkin. Demak, katta va kichik tanglay nervlari. Demak, bular o'sha palatin kanal orqali harakatlanib kelib, greater palatin foramen bor edi, eslasalaringiz, tanglayda va kichik palatin foramen bor edi. Mana shu palatin orqali chiqadi. Va demak, kattasi bu qattiq tanglayni, qattiq tanglayni va maksillarni maksilyar
milkni, demak, ich qismini innervatsiya qilish ishtirok etadi va o'zidan posterior inferior lateral burun tarmoqlarini beradi. Kichkinasi bo'ladigan biz bu ham o'ziga xos bo'lgan, demak, kichkina tanglay teshigi orqali harakatlanib keladi va yumshoq tanglayni innervatsiya qiladi va tanglay tanzillarni innervatsiya qilish ishtirok etadi. Yumshoq tanglayni innervatsiya qiladi. Yumshoq tanglayni. Xo'p, endi bundan tashqari bu yerda qanaqa tarmoqlar bor? Nazopalatin tarmoq va faringeal branch bo'ladi. Demak, faringeal branch boradi bu faringsni va sfenoidal sinuslarning innervatsiyasi uchun javobgar bo'ladi. Demak, bu farings nomiga mos va sinuslar, sfenoidal sinuslarning innervatsiyasida ishtirok etadi bu. Va oxirgisi qoldi. Demak, oxirgisi bu nima? Bu nazopalatin nerv hisoblanadi. Nazopalatin nerv. Xo'sh. Demak, nazopalatin nervimiz pastga qarab harakatlanadi. Demak, pastga qarab harakatlandi va u qayerni innervatsiya qiladi? Demak, burunni septum qismini innervatsiya qiladi. Bundan tashqari insiziv kanal, kesuvchi kanal orqali harakatlanib, bu demak, qisman qattiq tanglay va milkni innervatsiya qilishda ishtirok etadi. Demak, bu nazopalatin nervimiz. Xo'sh. Endi mana bu yerda nima ko'rsatilgan? Demak, bu yerda ham o'sha maksillar nervining harakatlanish yo'nalishi va trigepalatin ganglionga o'zini bergan tarmog'i va undan chiqayotgan tarmoqlarning bir qismi ko'rsatilgan. Bundan tashqari maksillar nervining o'zini tarmoqlari to'g'risida informatsiya berilgan. Alveolar nerv tarmog'i berilyapti. Demak, infraorbital nerv tarmog'i ko'rsatib o'tilgan. Yana tashqari bu yerda boshqa nervlarga nisbatan joylashuvi ko'rsatilyapti. 7-chi nerv, nervus facialis nerv va uni tarmoqlari ko'rsatib o'tilgan. I bu yerda ham posterior superior alveolar nerv ko'rsatilyapti va uni tarmoqlarini kirib ketishi ko'rsatib o'tilgan. Xo'p, demak, i bu yerda kam V3 mandibulyar tarmoq ko'rsatib o'tilyapti. Xo'sh, endi keyingi narsa ko'radiganimiz bu arteriya tarmoqlari hisoblanadi. Maksillar arteriyaning tarmoqlari. Xo'p, maksillar arteriya trigepalatin qismida qanaqa tarmoqlar beradi o'zidan? Umuman maksillar arteriyani bu yerda vazifasi maksillarni va maksillada joylashgan tishlarni, burun bo'shlig'i va tanglayni, demak, qon bilan ta'minlashdan iborat bo'ladi. Endi bu o'zidan qanaqa tarmoqlar beradi? Tarmoqlarga e'tibor beramiz. Demak, maksillar arteriyamiz infraorbital fissura orqali harakatlandi va infraorbital arteriyani berdi. Nomiga mos bo'lgan. Demak, bu qayerga beryapti? Ko'z soqqasi bo'shlig'iga chiqyapti. I o'rtada beradigan tarmoqlarga e'tibor beramiz. Burun bo'shlig'iga harakatlanib chiqadigan, bular sfenoplatin foramen orqali sfenoplatin arteriyani hosil bo'lishi va faringeal kanal orqali faringeal arteriyani hosil bo'lishi amalga oshadi. Va keyingisi og'iz bo'shlig'iga harakatlanadigani, bu katta tanglay kanal orqali harakatlanadi. Katta tanglay nerv bilan birgalikda descending palatin arteriya, pastga tushuvchi tanglay arteriyasini o'zidan beradi. Demak, undan keyin demak, mana bunga e'tibor beringlar, trigepalatin fossa, mana bu tarmoqlanishni hammasi qayerga joylashyapti? Trigepalatin fossada joylashganini ko'rib turibmiz. Xo'sh, endi mana bu yerdagi infraorbital arteriyamiz o'zidan yuqoriga, demak, oldingi alveolar tarmoqlar beradi. Demak, anterior, superior alveolar branch beradi bu arteriyamiz, infraorbital arteriya o'zidan. Descending palatin arteriya bo'ladigan bo'lsa, descending palatin arteriyamiz o'zidan katta va kichik tanglay arteriyalarni beradi. Katta va kichik tanglay arteriyalarni beradi. Xuddi katta va kichik tanglay nervlariga o'xshash tarmoqlar berilyapti. Demak, bu arteriyalarni tarmoqlanishi trigepalatin fossada. Shu bilan mavzuimiz tugaydi.